yoshligimizdan maktabdan o'qib kelganimizda mana shu mudhish ikkinchi jahon urushi ulug' vatan urushi haqida gap boshlanganda bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil yigirma ikkinchi iyun ayni sahar chog'ida deb boshlanar edi biz buni tarixda qoldi ha qora qora kunlar lekin bu alhamdulillah tarixda qoldi endi bundan buyon bunday narsalar takrorlanmaydi <imitation> deb o'sha vaqtda rossiyaliklar ham ukrainaliklar ham markaziy osiyo butun hamma ishongan edi lekin ming afsus ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'rtinchi fevral ayni sahar chog'ida yana biz bir urushni boshlanganini ko'rdik bu o'zaro og'a inilar urushi edi bu rossiya ukraina urushi ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'rtinchi fevral mana bugun yigirma uchinchi fevral shuhrat aka men qarang ah. ikki yilni ichida nimalar o'zgarib ketdi va odamlarning tafakkurida qanday burilishlar silkinishlar yuz berdi chunki yigirma uchinchi fevral ikki ming yigirma ikkinchi yilda to'g'ri yigirma birinchi yilda dnr va lnr kabi kvazi davlatchalarni rossiya tan olganda ukraina shubhaga tushdi g'arb tayyorlana boshlandi hamma bildi taxminan nimadir bo'lsa kerak deb lekin yigirma uchinchi fevral uxlashga oh, yotayotganda ham ertasiga yigirma to'rtinchi fevral soat beshda rossiya tomonidan urush boshlanishini ular kutmagan bo'lsa kerak lekin urush boshlangan edi yigirma ikkinchi yil yigirma to'rtinchi fevral ya'ni roppa rosa ikki yil oldin hammasi qanday boshlangandi shuhrataka endi bu urushning uh, haqiqiy sabablarini uh, anglashimiz uchun biz bir mana shu uh, yigirmanchi asrga siz aytgan shu ikkinchi jahon urushining yakunlariga murojaat qilishimiz kerak hmm. uh, bu yakunlarning natijalariga ya'ni u sakson yilga ketib qolamiz yetmish yildan oshiq shunday endi uh, to'liq shu tomoshabin tushunishi uchun mana shunday bir tarixiy uh, rakursga yuzlanishimiz kerak mana qirq beshinchi yilga ikkinchi jahon urushining yakunlarini yalta konferensiyasi va fevral oyida qirq beshinchi yili va qirq beshinchi yil iyul oyidagi potsdam konferensiyalarining rezolyutsiyalari yakunlab berdi bu rezolyutsiyalar nimalardan iborat edi deb de agar savol qo'yadigan bo'lsak <coughs> rezolyutsiyalar dunyoni g'oliblar tomonidan ta'sir doiralariga bo'lib olish haqida edi demak dunyo ta'sir doiralari g'olib hmm. aqsh eng katta g'olib davlat va aqsh koalitsiyasi endi koalitsiya umumiy koalitsiya edi hmm. va ikkinchi tomondan sssr mana shu ikkita bir tomondan amerika va angliya ikkinchi tomondan sssr o'rtasida yevropada xavfsizlik masalalari bo'yicha ta'sir doiralar bo'lib olindi va kelishuvlar bo'ldi va bu ke kelishuvlarga ko'ra demak yevropada ikkita bir biriga qarama qarshi bo'lgan ideologik ayriqcha fikrlaydigan harbiy bir biriga qarama qarshi bo'lgan demak ıı, nato blogi atlantizm atlantika shimoliy atlantika blogi va ikkinchi tomondan esa ellik beshinchi yil varshava Uh, harbiy shartnomasi bu haligi o'sha sotsialistik lager davlatlari deyiladi uh, iqtisodiy jihatdan ham xuddi shunday g'arbiy yevropada haligi uh, yevro integratsiya umumiy bozor qanday uh, uh, boshlangandi aynan o'sha ikkinchi jahon urushini yakunlariga borib taqaladi uh, po'lat va ko'mir ittifoqi uh, ikkinchi tomondan esa iqtisodiy hamkorlik uh, ittifoqi sef deyilardi o'sha paytda sovet экономический взаимопомощи sssr boshchiligidagi sharqiy yevropadagi o'sha biz aytgan shu rasmiy sotsialistik davlatlarning yig'indisi ya'ni ha sotslаger mana shu oxir oqibat to'qson birinchi yil to'qson birinchi yilgachagi davr bu shu ikkala bir biri bilan murosa qilmagan kuchlarning dunyo arenasidagi qarama qarshiligini demak tarixchilar sovuq urush deb baholadi mana shu sovuq urush oxir oqibatda bu tomonning e, to'liq tormor bo'lishi va e, kapitala kapitulyatsiya bilan tmo e, yakunlangan edi sssr hmm. to'qson birinchi yili o'zining e, demak fakt bo'yicha davlat sifatida o'zini e, e, tugaganligini e'lon qildi e, buni mana shu e, yilning oxirida ssssrning prezidenti mixail gorbachev yangi yilga uch kun qolgan paytda o'zi e'lon qildi sssr e, demak shu geopolitik e, bir birikma sifatida tugatildi deb va ungacha bo'lgan davrda mana shu sotsialistik lager ham quladi bu kuch bilan zo'ravonlik bilan tortilgan bu davlatlar hammasi yana shu avvalgi o'zlarining shu o'zlari e, qalbban g'arb tomon demokratiya tomon erkinlik tomoni edi o'sha tomonga o'tib ketdi hammasi bir deganda ha bir deganda o'tib ketdi bir yilning ichida hamma narsa hal bo'ldi berlin nimasi devori quradi mana shu o'nlab davlatlarda eng oxirgisi bu o'sha şey, ruminiyadagi bir yildan keyinmi ikki yildan keyin kechikib yuz berdi lekin u yerda ham bu narsa yuz berdi mana shu sovuq urushda sssr va uning vorisi rossiyaning mag'lubiyatga uchraganligi bu shu davlatlarda shu davlatda eng avvalo mana shu shovinistik kayfiyatdagi e, nimalarni e, odamlarni va s shovinistik kayfiyatdagi elitani har doim bir e, revansh mana shu nimalarni boy bergan narsalarni qaytarib olish orzusini uyg'otib keldi revanshizmni mm uyg'otib keldi va bu revanshizm <coughs> mana shu yelsin hokimiyatni putinga topshirgandan keyin o'zining shu hozir biz, biz bugungi kunda ko'rib shu tomosha qilib o'tirgan haligi like, belgilarini ko'rsatib namoyon qildi keyinchalik bu revanshizmni odk shu savol berib ketay mana shu revanshizmni rivojlanishiga g'arb o'zi suv quymadimi endi keling mana man rossiya mantig'i bo'yicha rossiya mantig'i bo'yicha demak mana shu o'sha urush boshlanishidan bir hafta oldin rossiya tashqi ishlar vaziri ıı, ripkov o'sha natoga ultimatum qo'ydi va bu ultimatumda ultimatumni bir hech qanaqangi o'zi u diplomat bo'lsa ham hech qanaqangi birhli diplomatik aloqasi yo'q edi u manatkalaringizni yig'ishtirib tuyog'ingizni shiqillating dedi ikki ming yigirma uzr bir ikki ming demak yettinchi yilgacha yo'q uzr bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilgacha bo'lgan chegaralarga jo'nab qoling tuyog'ingizni shiqillating dedi to'qson yetti bu degani amalda mana shu sharqiy yevropadagi natoga a'zo bo'lgan hamma davlatlarni ha, nato harbiy infrastrukturasidan chiqsin va natodan chiqsin boshqacha aytganda to'qson birinchi holatga qaytaylik degani endi bu baribir noreal deyish mumkin chunki hmm. bu narsani qilmasdi agar nato o'zi chiqarib yuboraman desa ham men o'ylaymanki bu yerdagi davlatlar masalan polshaga o'xshagan davlatlar o'zi chiqmasdi endi bu ultimatum qabul qilinmasligini bu tomon yaxshi bilardi albatta albatta maqsad mana shu ukrainaga bosqinni oqlab olish edi lekin g'arb ukrainadan ham qaytmadida ya'ni keling men hozir rossiya taraf bo'lib sizga savol beraman ya'ni g'arb bo'ldi ukrainani natoga olmaymiz yoki gruziyani nato gruziya ukraina moldova mana shu qarang mm. bu yerda butun boltiq bo'yi o'zi natoda uh, lekin mana shu uchalovini natoga olmaymiz rossiya xotirjam bo'l degan bir messejni bermadida shuhrat mana shu tomonlama ya'ni g'arb o'zi shu konfrontatsiyaga suv qo'yib buni sababchi bo'ldi bu hmm. hmm. endi shu uh, rus uh, narrativi uh, bugungi rossiya elitasining talqini bo'yicha siz aytganday ham xuddi shu ya'ni rossiya bir burchakka tiqib qo'yilgandek shunday qilib ular chiroyli jahon afkor ommasi oldida shunaqa kartinka yasayapti aslida albatta bu nima o'zi hech narsa birodar xalqqa hujum qilishni oqlamaydi o'zi hech narsa hech narsaalbatta endi mana qarang shunday bo'lmagan taqdirda ham nato A, bu yoqqa qarab yurmagan taqdirda ham bu o'sha davlatning lideri prezident putinning gaplaricha yigirmanchi asrdagi ngkatta eng katta fojia en bu estrnin tarqab ketishi hmm. e, eng katta fojia ikkita qirim bora jahon urushi bo'ldi bular fojia emas ekan hmm. xirosima nagasakiga atom bombalari tashlandi bir deganda yarim million odam o'lib ketdi bu fojia emas ekanda mana shu haligi bir imperiyaning tarqashi bu yigrmachi asrning eng katta fojiasi ekan bitta odam o'lmagan maa sssr tarqalishida umuman olganda hech kim uh, bir qurbon bilan yugoslaviya varianti bo'lgan yo'q qurbonlar hmm. bo'lgani yo'q endi biroz o'sha şey, boltiq bo'yidagi haligi silkinishlarni aytmasa biroz ha endi u mashtablaribos juda boshqa juda boshqa juda boshqa iz aytayotgan ikkinchi jahon urushini yo'q yo'yo'q va undan keyin o'zi yigirmanchi asrda yana bir yigirmata katta urush bo'ldi ular foj yem, fojia emasda shu bitta davlatni tarqab ketishi endi <laughs> yani shu mantiqdan kelib chiqadigan bo'lsak bu qolgan gaplarning hammasi bu haligi pрикрыt прикрытие operatsiyasi en di rus tilida men aytyapman uh, hmm. прикрытия ni haligi xas poshtlash deymiz hmm. bu mana shu siyosatni imperiyaviy revanshistik siyosatni xasposhlash bo'lyapti aslida u hmm. hech ham nato bu yoqqa shiljiydimi bu yoqqa shiljiydimi hech qanaqangi ahamiyati yo'q edi agar nato siljimasa rossiya siljirdi albatta shunday ham bo'lishi mumkin edi ha endi qarang mana shu haligi sovet uh, odami degan bir odam uh, bor sovet odami degan va bizda ham bizda ham bor shu sovet hmm. odamlari to'g'ri ular haligi yoshlar o'tib qolgan pensionerlar lekin uh, o'sha davrda katta bir qism bir qism yoshlar ham shu hali ham haligi uh, sovet odami paradigmasida yashaydida sovet odamini manipulyatsiya qilish juda oson edi sovet odamini manipulyatsiya qilish uchun agar biz afg'onistonga kirmaganimizda u yerga amerika kirardi nato kirardi desa sovet odam birdan tasim bo'ladi birdaniga haligi partiyani qarorlarini qo'llab quvvatlab yuboradi sovet odamiga bitta amerika va nato degan so'zning o'zi kifoya bu ana shunaqangi bir ssssr shunaqa bir maxluqni tarbiyaladi sovet odami degan ya'ni sovet odamiga butun dunyo qadriyatlarini bir tomonga qo'yingda bu tomonga nato va aqsh deb aytsangiz bo'ldi to'g'ri, tamam. mana bu qadriyatlarni butun dunyoning qadriyatlarini sotib yuborishga tayyor mana shu haligi aqsh va natoga bir qarshi gap bo'lsa bo'ldi mana hozir ham bu haligi Sovet kurslar bizni hatto komilar ham o'tiribdi shu komitlarda ham tinimsiz haligi sen g'arbparastsan sen lgbtsan sen palonsan sen pustonsan deb yozib o'tiribdi bu odamlarni manipulyatsiya qilish uchun bir jay, katta nima aql ham keragi yo'q ular shunday tarbiyalandi zombilashdi va u yillar davomida davom etdi 70 yil davom etdi endi uni hali sekin sekin chiqarish chiqib ketishga ham shunaqa vaqt ketadi 70 yil bo'lmasa ham bir i qiyin bo'lyapti endi ba'zi ba'zi postsovet hududidagi davlatlar buni tezroq amalga oshirdi ba'zilar hali orqada qolib ketdi mana shu yana bir marta shu prezidentimizning milliy qadriyatlar milliy kontent Uh, milliy dunyoqarashni shakllantirishini yana bir marta aytishimiz kerak mana shu qarorlarning ham hammasi aslida o'zimizdan mana shu sovet degan narsani tomchilab tomchilab chiqarib tashlashga qaratilgan o'zi hmm. aslida ah, shuhrat aka hozir prezident haqida aytganingizda bu rossiyadagi qozon shahrida o'zbek tilida nutq so'zlandi nutq so'zlandi bu ajoyib bu anchadan beri kuzatilmayotgan va o'ylaymanki rossiya markazidan turib juda qattiq zarba bo'ldi o'zi shunday bo'lishi kerak o'zi mana boshqa davlatlarning liderlari a boshqa bir davlatga borsa u faqat o'zining tilida gapiradiku prezidentimiz bir g'ayri oddiy ish qilgani yo'q o'zi aslida ha o'zi shu asli qanday bo'lishi kerak bo'lsa xuddi shunday qildi nafaqat prezident mirziyoyev boshqa markaziy hmm. osiyo liderlari ham xuddi shu ishni <coughs> qildi endi bu shovinist janoblar <coughs> mana shunday bo'lishiga sekin sekin ko'nikish kerak endi albatta albatta endi ular aytgani bo'lmaydi endi albatta